En yakın insan sizge bu ayoliz. Peygamberimiz aytadilar, akrimun nisa. Ayollarga ikrom ko'rsatinglar. Fa vallohi ma akramahunna illa karim. Allohga qasam, ayollarga faqat karim inson ikrom ko'rsatadi. Va ma ahanahunna illa la'in. Faqat paskash, razil insongina ayollarni xor qiladi. Ayolingiz, juftingiz, turmush o'rtog'ingiz, sizga yaxshi yomon kuningizda sizga bir sherik bo'lgan, boringizda yo'g'ingizda sabr qilib yoningizda turgan, sizni yumshoq muomalangizga eng haqli odam mana shu ayolingiz bo'ladi. Odatda muloyim yumshoq gaplar ko'chadagilarga gapiriladi, uyga bora gapiriladi. Ko'chadagilarga topib gapiramiz, uydagilarga nima qilamiz? Borini gapiramiz. To'g'rimi? Endi ikkinchi, ukalar. Ukalar deyman. Ayol kishiga do'q qilib, ayol kishiga qattiq muomala qilishlik ulug'likning belgisi emas. Aksincha bu uni teskarisini belgisi. Ko'chadagilarga qilib ko'ring, bunaqa qilig'ingizni. Kimsansiz ey menga deydi. Endi yuzda qilasiz chunki ko'taradida, uzdachi bera olmaydida, zaifada, qo'lingizdagi omonatda javob bera olmaydida. Shuning uchun agar yuzdagilarga qilayotgan muomalangiz lutf bilan, yumshoqlik bilan, muloyimlik bilan bo'layotgan bo'lsa, siz oliy janob odam ekansiz. Rasululloh shuni aytibdilar. Faqat karim inson ayollarga ikrom ko'rsata oladi. İstasu bin nisa'yı hayran, Resulullah ettiler, ayollarga yakşı muamela kılıyılar. Fe innel mar'ata hulikat min zil'in. Çünkü ayollar kavurgadan yerelgen. Kavurganın en kışı kısmı onun yukarı tarafı. Eğer tuz ataman da seni sindirip olasan, eğer tek koy senin kışılığı içe türü oradı, ayollarga yakşı muamela kılıyılar, deyip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Mesela, insaf bana ayta diyen bu ses, öz yüzü koyup göreyim de ayollarını. Sizga qanaqa muomala qilishlarni xohlardingiz? O'sha muomalani biz o'zimiz qilishimiz kerak. Shunda biz Alloh taolaning Ar-Rafiq, Alloh muloyim degan ismidan o'zimizga nima olgan bo'lamiz ekan? Ulush olgan bo'lamiz ekan. Agar erkak kishi o'zini jufti bilan, ayoli bilan qilayotgan muomalasida muloyim bo'lsa, hikmat bilan yo'l tutadigan bo'lsa, albatta oilasi saodatli bo'ladi. Faman yu'tal hikmata faqat utiya khayran katira. Kimga hikmat ato qilingan bo'lsa, dar haqiqat unga juda katta xayriyat ato etilibdi. Va ashiruhunna bil ma'ruf deydi Alloh taolo. Ular bilan tinch totuv yashanglar. Ular bilan tinch totuv yashanglar. Mana shu oyatni tafsirida aytishadiki, ulamolar ayollar bilan tinch totuv yashash degani, ma'ruf bilan muomala qilish degani ulardan yetayotgan, ya'ni ularga aziyat yetkazmaslik emas. Ayol bilan tinch totuv yashash degani unga aziyat yetkazmaslik emas, balki undan yetgan aziyatni ko'tarib sabr qilishlik. To'g'rimi? Bo'pti endi qo'y bolada deb qo'yasizmi, kichkina bo'lsa. Bo'pti endi xotin kishilar deb qo'yolmaymiz-da biz akalar. Hozir o'g'il bolalardan narxi shunaqa bir arzon bo'lib ketganmiki, tepa-teng aytishadi xotini bilan. Men erkak kishi edim, masal bala tura turay, xo'p deb qo'ya degan gap yo'q. Sen xotin kishisan, xo'p deyishni bilmaysanmi? Aytyapti payg'ambarimiz, nima deyaptilar? Qishi qovurg'a. Birodarlar, biz aytganlarga bo'lmaydi. Ukalar, yangi uylanadiganlar yoki uylanganlar, yangi uylanganlar. Sizlar aytganlarga bo'lmaydi. Mana osoqoladan so'raylar. Yo, bo'ladi, hoj aka. Bo'lmaydi-da, to'g'rimi? Otangiz 60 yil, 50 yil turmush qilib, otangiz aytganda hamas yeniz. O'sha otangiz hikmat egasi ekan. O'sha kamchiligiga yuzini yumdi. Gap qatargan bo'pti deb qo'ydi. Karim bo'ldi. Lutf bilan muomala qildi, oilasi buzilmadi. To'g'ri aytayapmanmi? Oson shart qo'yib boshqasiga uylanishlik. Bu chidamaslik ishi bu. Nasaba shart talaqni berdim deydi. Ha, boblabsan. Sen chidamas ekansan. U oxirgi variantida talaqni berishlik. Shuning uchun birodarlar, ayol kishi bilan ma'ruf holatda yashashlik nima desa, unga aziyat bermaslik emas, balki undan yetgan aziyatni nima qilishlik? Ko'tarishlik. Albatta chegarasi bor, uni ham aytib qo'yaylik. Nima desa ko'tarib olish kerak ekan domla aytdi demanglar. Shariatni belgilab qo'ygan ramkasi bor, undan o'tib ketadigan bo'lsa javobini berish kerak bo'ladi.
Kana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem iza dakhala baytahu basaman dahaka. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem uyga kirsalar deydi ummahatul mu'minlar aytadi. Kulib tabassum bilan kirardilar. Mana shu muloyimlik Alloh taolaning ar-rafiq muloyim degan ismidan o'zimizga oladigan ulush mana shu. O'zimizni nafsimizga nisbatan muloyim bo'lamiz ibodatlarda, juftlarimizga nisbatan bo'lamiz muloyim bo'lamiz. La takrahul banat deydilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. İmom Hokimdan bu hadis. Fa innahunnal mu'nisatul ghaliyat. Qiz farzandlarni yomon ko'rmanglar. Chunki albatta ular qimmat mu'nisadirlar deydi. Kim aytibdi bu gapni bizga? Rasululloh aytibdi. Biz kimmiz Rasululloh oldida? Payg'ambarimiz ahlga qilingan yaxshi muomala eng katta yaxshilik ekanligini aytdilar. Xoyrukum xoyrukum li ahli va ana xoyrukum li ahli. Sizlarning ichingizda eng zo'rlaringlar ahllariga yaxshi muomala qilganinglar. Endi men sizlarning ichingizda o'zimi ahlimga eng yaxshi muomala qiladiganman deyaptilar. Tushunarlimi? Faqatgina karim inson uyiga kirib ayollariga muloyimlik bilan, lutf bilan muomala qiladi. Faqat layim, pastkash insonlar ayollarni xor qiladi, ularga yomon muomala qiladi. Endi birodarlar, ko'chada hammamiz ham odobli esli bo'lib yuraveramiz. Bizning zamonda til bilan aytganda biznesi uchun. Keling akaxon deydi. Ichida to'ng'iz o'lib turibdi. Hali tovarni o'tkazish kerak-da. Nima qiladi? Keling aka deydi. Bo'lmadi mana deydi. Yekan xotini ham qo'yadi. Keling aka, nima xizmat deydi? Yo'q, unaqasi bor. 3-4 so'm pulini olishi uchun, biznesi uchun muloyim, kechirimli, halim, lutf egasi bo'lib ko'rinadi. Uyga kelganda-chi? Siz bilan bizdagi narsa hunarmi? Yoki xulqmi degan masalani ko'rganmiz, eslaysizlarmi? Mana ko'cha chiqqanda muloyimsiz, kechirimlisiz, sertabassumsiz, zo'rsiz. Bu xulqmi, hunarmi? Qayerdan bilar edik? Uyga kirganda bilamiz-da. Maskani shuni yechamiz. Shuni ilib qo'yib, uyga o'zimizni basharamiz bilan kiramiz. Birinchi o'rinda o'zimizni nafsimizga nisbatan ibodatda muloyim bo'lamiz, yumshoq bo'lamiz. İkincisi, ayollarga nisbatan yumshoq, rifq bilan muomala qilamiz. Uchinchi o'rinda bolalarga nisbatan muloyim bo'lishlik. Bolalarga nisbatan. Rasulatlar allimu va la tu'annifu fa innal muallima khayrun minal mu'annifi. O'rgatinglar, bildiringlar. Albatta o'rgatuvchi muallim zo'ravonlik qiluvchidan ko'ra yaxshiroq. Bir xato qilsa, shart urishgani shoshilmasdan o'rgataylik. Biz o'zimiz ham yosh bola bo'lganmiz birodarlar, hammamiz. Biror bir xatoga yo'l qo'yganmiz, bilmaganimizdan. Bilmay qilib qo'yganmiz. Shunda darro urush bersa, nima deganmiz? Ha men bilmabman-da. Ha manaqa bo'ladi demabsiz-da, degansiz va haq bo'lgansiz. Mana endi o'zimiz katta bo'ldik. Bolalarimizdan bir xato o'tsa, tuzatib buni o'rgatamizmi, yo darro urush beramizmi? Biz urush beramiz hozir. Sababi asablar tarang, ha, nervlar predeliga yetgan. Ko'chadan siqilib bo'g'ilib kelamiz. Zaharni kimga chachamiz? Ochmaysan ham eshikni tez-tez deysiz, signal chalib ozgina turib qolsangiz. Yo ozgina choy ulgurmay qolgan bo'lsa, ovqat ulgurmay qolgan bo'lsa, nima qilib o'tirishibsan uyda? Shunaqa bo'lib qolganmiz, chunki ko'chada tarang bo'lib kelib, uyga shirin gapimiz qolmagan. Yaxshi ota qaysi ota? Ota uyga kirganda bayram bo'lib ketish kerak oila a'zolari uchun, otani kirishligi. Chiqib ketganda bayram bo'lish kerak emas, ha xudoga shukr. Dadang chiqarib olaylik. Bolam, xo'p, nima desa xo'p deb turib, nima qilasan? Nari bo'lsin. Shanola 2 kunga yetadi endi. Mana shu zarat 2 kunga yetadi. Agar biz shu skriptni ham bera qo'yib turib, uyda qilayotgan qilg'ilarimizni o'zimizga qo'yib bersak-da 2 kundan keyin uyatsak kerak ko'pchiligimiz qilayotgan qilishimizdan. Hamma emas endi, albatta Alloh rahmat qilgan odamlar bor. Halim muloyim, ayollarga lutf bilan muomala qiladi. Endi Alloh bergan tabiat. Masalan, bir xato qilganda bolani darro urib so'ymasdan tushuntirsangiz, tushunadi. Masalan, kiming bomdod o'qimasang kalta yeysan dedingiz. Bu tarbiyani bitta uslubi, ikkinchisi, kim men bilan bomdod o'qisa, manaqa mukofot bor dedi. Qaysinisi samaraliroq? Albatta ikkinchisi.